Мына дагы бир Макау калаш. Макаларды куладык мына. Чыгып атат макалар мынантип. Каптап келип салып мынтип. Мына мака. Бул мака, бул жүгөрү эмес. Муну мака дейт. Жүгөрү деген башкача болот. Мака деген жүгөрү деп туура эмес айтып жүрөттөр. Бул мака, бул чисто мака. Мына палвандар мынтип каптап атат. Ошо Адил палвандын макасы бул. Алыңыздар, чакырыңыздар, угалатыңыздар. Ха. Заказ болсо айта бересиздер мына. Абдурасулов Замирбек 24 7 кызматта. Келе бересиздер ошо. Аппарат мына кызматта, келип кааласаңыздар, заказ кылсаңыздар, барып кала беребиз.